Halkım aylıksız, kefilsiz sizlarga ikki xonali kvartira qo'yib berjakman. Urgan City'da gullari bor, podyezdlarimiz ko'rsanglar kattagina. O'zi ikki xonali, ko'rinishi uch xonali, 60 kvadrat. Urgan City'da 5 etajda, bahosini oxirida aytib o'taman. Bu yerimiz holimiz. Qaranglar, sizlar bilan aytib o'taman. Ko'p narsaga e'tibor bermaydi ko'p odam. Aynan. Kattagina semi bor. Ko'p odam kichkina emas ko'p qo'yadi-ku. Bu yerimiz holimiz. Bu yer раковина qo'ysangizlar bo'ladi. Gindani osib qo'yib. Bu yerda oshxonamiz. Oshxonamizni qulaylik taraflari bor. Bu yerda ustal qo'yib, yeb ichib, ovqatni pishirib, tez o'rni ko'rib, спальня da uxlaydigan yer, keyin aramda bir zali bor. Ishdan yaxshisidan qo'yilgan, общий отопление gazi bor. Bu yerda yana kattagina narsam bor. Balkoni ham bor. Endi bani aytamiz. Bu yer rotbond bo'lib turibdi, shtur ketib turib, olib urib kelsangizlar bo'ladi. Xohlasangizlar fon. Bu yerimiz yana bir xonamiz. Xohlasangizlar bu yerni zal qilsangizlar bo'ladi. Xorazm joy kvartira, подписка bo'lish yoddan chiqmasin. Men qurishimni arzon joylarni chiqaraman, ayliksiz, kafilsiz, 10 million, 20 million bilan. Bu yerimiz yana bir спальный xonamiz. Bu yerimiz санузел. Uch ochiklari gap turibdi. Pul chiqarib o'tirmaysizlar. Светильник ham bor. Hamma o'zimizniki bor ish qilib. Bahosini aytaman, bahosi 6 million 300 ming so'mdan 55 million so'm bilan kreditga chiqadi. Oylik kafil shart emas. 20 yilga chiqarib beraman. Pul topganda tezroq to'lab tashlasangizlar, masalan, 1 yilda 1 yillik foizini oladi. O 20 yilga baho hisoblamanglar lekin. Masalan, tezroq pul to'lasangizlar tez chiqadi. Nomerimni aytib o'taman. Nomerim 87lik 607 87 87. Yozib oldingizlarmi? Imo, Telegram, WhatsApp, Instagram hammasi shunda. 87lik 607 07 yo'q, 87 607 87 87. Agar подписка bo'lish yoddan chiqmasin. Bu yerimizda свет ni счётчик lari turibdi. Shunday gaplar. Ishlarni yaxshisidan qo'yilgan, keyin qaranglar. Mana. Shuni sizlar e'tibor etib qaranglar, azatib. Yashaganda bir xudo xohlasa shu Xorazm joy kvartiradan xalqimni oldim desangizlar so'naman man. Ko'rinishi uch xonali. Bu yer ham bir kattagina bir. Kelganda ko'rasizlar, hozir bir telefonda boshqacharoq ko'rinib turibdi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, topganlaringiz to'ya, tashkillara, joylari buyursin, mashina olinglar. Niyatlarim yaxshi mani. Xudo xohlasa shu joyni olgandan keyin bir palov aytgandami, bir chaqirasizlar xudo xohlasa. Non tuzini yeb ketib, xudo xohlasa so'nishib o'tirg'aysizlar. Omon bo'linglar, sog' bo'linglar.